elektrolitik dissotsiyalanish 63 test o'zbekcha to'plamda 59 test ruscha to'plamda metal nitrat berilgan ikki valentli metal ekan demak 200 yuz millilitr eritmasini zichligi bir yarim gram taqsim millilitr qirq besh foizli eritma berilgan dissotsialanishni yozamiz metal ikki plyus hosil bo'ladi ikkita nitrat qoldig'idan nitrat minus endi anionlarning konsentratsiyasi 6 mol taqsim litr ekanligi berilgan 6 mol taqsim litr ikki mol no 3 minus hosil bo'ladi nitrat hosil bo'ladi 1 mol metal nitratdan 6 mol hosil bo'lishi uchun 3 mol metal nitrat dissotsiyalanishi kerak 3 mol taqsim litr konsentratsiya berilgan endi bu dissotsiyalangani 80%. foiz 80%. dissotsiyalash uchun olingan barcha demak konsentratsiyani topamiz bu yerda yuz foizini hisoblashimiz kerak bo'ladi bu yerdan demak uch yu yetmish besh chiqadi uch yu yetmish besh mol taqsim litr konsentratsiyali bo'lgan dastlab eritma nol ikki litr bunda molni hisoblashimiz mumkin bu yerdan demak nol yetmish besh mol kelib chiqadi 0,75 mol metal nidrat 200 ml, ya'ni 0,2 ikki litr eritmada bor eritmani har bir millilitrini massasi 1,5 yarim gramm ekan ya'ni bu zichlik degani 1 millilitr eritmani massasi degani 1,5 yarim gramm taqsim ho'p bu yerdan kelib chiqadi demak uch yuz 300 uch yuz gramm millilitr bilan millilitr qisqaradi uch yuz 100 yani, Devak, 75, bu 100 foiz ya'ni eritmani umumiy massasi 45 foiz ichidagi erigan tuzi endi buni hisoblaydigan bo'lsak bir yuz o'ttiz besh kelib chiqadi bir yuz tuz bor va shu 135 yuz tuz 0,75 yetmish besh mol demak eritmada erigan tuz 175, yuz yetmish umumiy eritilgan tuz bu dissotsialash uchun olingani mol nol yetmish besh ya'ni o'sha mol mana shu tuzni grammiga tegishli nol yetmish besh mol disotsiyalash uchun olingan tuzni massasi bir yuz o'ttiz besh gramm endi bir molni massasi bu malяр massa bo'ladi malyar massa orqali topishimiz mumkin metal nitratdagi metalni bu yerdan bir yuz sakson kelib chiqadi bir yuz sakson gramm taqsim mol